Assalomu alaykum. Siz bilan Trenddagi Yulduzlar kanali. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna tugmachasini bosishni unutmang. Dizayner va aktrisa Shahzoda Muhammedova o'zining ijtimoiy tarmoq sahifalarida Instagram akkauntini qaytarib olgani bilan bo'lishdi va quyidagi postni qoldirdi. Eng avvalo Allohimga ming shukrlar deyman. Bugungi kun uchun shu bilan birga turmush o'rtog'im Marat Xayrullayevichga va ajoyib mutaxassis Shahzod Akromovichga o'z tashakkurimni bildiraman. Umumiy 6 oylik urinishlardan so'ng bu insonlar menga siz aziz kuzatuvchilarimni qaytarib berishdi. Bunga qadar juda ko'pchilik katta narxlarni taklif qilib, ochib berishini va'da qilishdi, ammo hech kimning qo'lidan kelmadi, deya ta'kidlaydi Shahzoda Muhammedova.